Assalomu alaykum, Hunarman TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana bugungi videomizda ishga turka jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Narx-navolari va barchasi haqida bilamizlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang va like butonini bosing. Kiringiz, kommentariyada kutamiz. Mana darvozaxonamiz 75 kvadratdan iborat va do'stlar 600 kilogram sement olingan va mana hozir devor tozalash jarayonlari ketyapti do'stlar. Mana bu devorimiz 8340 eng katta devorimiz, tozalash ishlari bo'ldi. Sababi 30-40 yil davomida turgan eski devor bo'lgan. Mana tag qismlarga devorni kesib, tumba terib chiqdik. Sababi yorilib ketgan devor bo'lgan, ya'ni eski devor bo'lgan. Mana yorilgandan bilishimiz mumkin. Kichkina, ya'ni mayda g'ish terilgan. Mana yorug'lar paydo bo'lgan, mana tepa qismlarni ko'rish mumkin. Ana shu yerdan yorilgan tepa qismi qo'shilgan, o'zi past devor bo'lgan va armirovni setga qo'qib shketurka qilamiz azizlar. Shketurkalarimiz, ya'ni usta haqqi 20 000-22 000 bo'lyapti. Mana bunaqa spetsial o'zini shketurkani setkasi bor. Xos tovarlarda, bozorlarda sotadi, bemalol olib ishlatsa bo'ladi. Ya'ni yorug' paydo qilmaydi, ham armirovni juda ham mustahkam darajada bo'ladi. Mana eshiklarni o'rnini ochib, birmichkalar qo'yib berdik. Mana azizlar, 75 kvadratlik darvozaxonamiz. Patologlari bo'lgan. Patologlarimiz premium patologlar, plastik qilingan, 20 mingdan bo'lyapti bular do'stlar. Agar hovuz bo'lsa 25 ming atrofida bo'ladi patolog. Tepa hovuz bo'lgan. Mana azizlar, armirovni setga qo'yib chiqildi. O'nli mix ishlatganmiz. Sababi qodroq bo'lish uchun mana shlyapa deydi bizani tilda, ya'ni mix o'tkazib, mana ko'rishimiz mumkin. Shlyapachalar qirqiladi, 3ga 3, 4ga 4 qilib. Sababi setkani ushlab turish kerak. Shga turka 2-3 yil urilgandan keyin setka qop ketadi. O'shangacha bo'lgan davrda setkani ushlab turish kerak azizlar. Mana devorimiz, yorug'lar ko'rishingiz mumkin. Ana shu yorug'lar bo'lmasligi uchun setka qop chiqaramiz hozir. Setkamiz 25 metr ketdi mana shu devorimizni o'ziga. U narigi uchta devorimiz shart emas, sababi nima deyim, mustahkamlik juda ham yaxshi. Bu devorimiz juda eskirgani uchun mana yorug'lar juda ham ko'p bo'lgan. Mana armirov setkadan keyin yorug' paydo bo'lmaydi. Oralariga rastvor kirib, juda ham mustahkam darajada bo'ladi. Uch silok devorni tekisligiga qarab, ya'ni tepa qismi chiqib ketgan, pastki qismi sal ko'proq yeydi. Ya'ni ishga turki ko'proq ishlatiladi shu og'imiz. Mana birinchi surayon boshladik do'stlar, ishga turkamizni. Mana jilka qoqish jarayonlari bo'ldi. Uzr so'raymiz, operatorimiz yo'qligi sababli o'zimiz mana qo'ldan kelgancha ishdan bo'sh vaqtda videolar syomka qilib turamiz. Ya'ni shu nima deydi, narx-navolarni bilish uchun foydasi esa juda ham xursand bo'ladi. Mana jilkalarni qo'yib bo'ldik. Uch qator o'rtaga bitta, tepa pastga va ikki yonboshga. Ya'ni padmayak chiqadi bu ham, pad jilkaniki 100%. Mayakni o'rniga mana jilka ishlatsa ham bo'ladi. Mazaro variant. Mayak sotib olish shart emas, 100% chiqadi.
Mana ikinci divarımız granit tahtalar bo'lgan ve ikinci divarımız ikki qism bo'ldi. Mana bu asosiy divarımızni uchtiloy ikki turga bo'ldi. Do'stlar, mana uchtiloyga divarımız tayyor. Şimdi ayrim sabablarga ko'ra ikki turga jarayonlarni syomka qila olmadik. Sababi ish jarayoni aytildi. Atıratırımız bile olma geldiği sabah değil. Azizler bana ikinci divarımızdan yarım buldu yani. Bayağı ne kadar divarımız oldu. Şimdi kanak savallı bu sırtdan kirli bizi bir numara tutamız. Telegram'da kaspi ustaları, kaç kadar öğrendik ki kaspi ustaları, gruptan sakin kılamız, ustalar var. İşte okumuzun. Do'stlar, mana pastki qismi ham bo'ldi. Hozir zatirka jarayoni ketadi, ya'ni silliqlash. Silliqlash jarayoni. Ichki turkani urushchani tugagandan keyin 15-20 daqiqadan keyin silliqlash bajariladi. Sababi sal suvini tortib, sergib qattiqroq bo'lgandan keyin ishlatiladi. Yani azroq suv sepib silliqlab chiqiladi. Yani ustki qismida masalan shpagilovka, travertin yo boshqa dekorativni ishlab bo'lgandan keyin rasqot kamroq bo'lish uchun shpatilka qilinadi, ya'ni silliqlab. Agar silliqlanmagan devor bo'lsa, rasqot ko'proq bo'ladi. Shunga ham e'tibor berish kerak. Mana shu holatda shpagilovka travertinni juda ham yaxshi uchraydi, sababi sal shirshabiroq qilindi. Ya'ni gubka shart emas, gubka ishlatsa ham bo'ladi. Endi juda silliq bo'lib ketadi. Mana shu ko'rinishi yaxshi. Hozir mana do'stlar, tugatdik mana shu turka jarayonimizni 75 kvadrat. Kimda qanaqa savol taklif bo'lsa, Qashqadaryo viloyat Shaxs tuman bo'yicha bemalol telefon raqamlari afisaniyada bo'ladi. Pol, patolog, shifer, barcha turdagi ishlar qilamiz, usta tovo beramiz. Murojaat qilinglar azizlar. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik, musofirda ko'radigan aka-ukalarimizga quvvat tilaymiz. Kanalimizdan uzoqlashmang. Do'stlarga ulashing, qanday savol takliflar bo'lsa kutamiz. Qizil podpisasidan bosib, obuna bo'lib qo'ying azizlar, qo'ng'iroqchani bosib yangi videolar chiqsa, birinchilardan bo'lib ko'rasizlar. Hammaga omad, sog'lik, salomatlik.